assalomu alaykum kanalimizga gə xush kelibsiz ko'pchilik ayollarimiz bir narsadan nolishadiki ya'ni erkakida jinsiy ehtiyojini haddan tashqari pasayib ketganligi yoki bo'lmasam erkak kishi umuman passiv bo'lib qolganligi mana shunday holatlarda ayol nima qilish kerak ayol nimalarga e'tibor berish kerak yoki eriga qandaydir mahsulotlar berish kerakmi mana shunday savollar yo'llashadi yoki bo'lmasam turmush o'rtog'im menga xiyonat qilyapti mana shu xiyonat sababli ham jinsiy ehtiyoji ya'ni menga nisbatan jinsiy ehtiyoji ancha pasaygan deb o'ylashadi shuni ta'kidlab o'tishim kerakki haqiqatdan ham jinsiy hayot bu er xotin o'rtasidagi munosabatlarni doimiy ravishda yaxshilanish albatta katta yordam beradi to'g'ri ba'zilar bunga zid fikrda bo'lishadi demak bu narsaga zid fikrda bo'ladigan oilalarda jinsiy munosabat u darajada sog'lom emas yoki erkakda qandaydir muammo bo'lishi mumkin ayolda qandaydir muammo bo'lishi mumkin lekin shuni ham ta'kidlab o'tishim kerakki ayollar o'zaro suhbat qurganida albatta jinsiy to'g'risida suhbat qurishganida bir birlarini erlari to'g'risida ancha suhbat qurishadi va umuman o'zlarini erlarini boshqa ayollarni erlari bilan solishtirib ko'rishadi va o'zlarini eridan qandaydir turmush o'rtog'idan kamchilik izlashga tushib ketishadi aslida bu ham noto'g'ri nimagaki jinsiy munosabatga bo'lgan qiziqish deymizmi umuman xohish istak har bir erkakda har xil bo'ladi misol uchun ba'zi bir erkaklarga mana shu jinsiy aloqada bo'lish har kuni xohlaydigan bo'lishsa ba'zi bir erkaklarda bir haftada bir marta uni salomatligiga yetarli hisoblanadi uni ming majburlaganingiz bilan u yoshligidanoq mana shu ulg'ayib kelganda umuman salomatligi mana shu taraflama umuman sog'lom bo'lgan taqdirda demak u bir haftada bir marta undan ko'pini umuman olmaydi ba'zi erkaklar bo'ladiki bir oyda bir marta u erkakka yetarli hisoblanadi bular aniq fakt hisoblanadi mana shu jinsiy munosabatda bo'lishi bu yoshligidanoq rivojlanib kelayotgan gormonal salomatligi bilan bog'liq hisoblanadi to'g'ri gormonal salomatligiga birozgina biz ta'sir o'tkazishimiz mumkin lekin birdaniga keskin boshqa tarafga o'zgartira olmaymiz o'shani ayollar doim yodida tutishi kerak oilaviy turmushni ilk boshlang'ich davrlarida erkak kishi qanchalik darajada aktiv bo'ladigan bo'lsa demak umri davomida xuddi o'shanday aktivlikni o'zida saqlab qoladi lekin qanchalik darajada passiv bo'ladigan bo'lsa demak bu holatda albatta umri davomida mana shu narsa saqlanib qoladi ayollar o'zlari bilan ham solishtirmaslik tavsiya qilinadi nimagaki erkaklarga nisbatan ayollarda gormonal o'zgarish juda yam kuchli har doim mana shu havo almashgan taqdirda ham ayollarda darrov garmon o'zgaradi mana shu garmon o'zgarishi darhol jinsiy munosabatlarga o'zini ta'sirini o'tkazadi shu nah, jinsiy xohish garmonlar o'zgarishi bilan ba'zan ayollar o'ta darajada xohlaydi yoki bo'lmasam umuman istamay qo'yish holatlari kuzatiladi agar turmushni boshlang'ich davrida demak sizda turmush o'rtog'ingizda nah, shu aktivlikni bilgansiz lekin bora bora bu haddan tashqari susayib ketdi bu holat demak erkak kishiga qandaydir tashqi taraf ta'sir o'tkazgan deb bemalol ayta olamiz mana shu erkakda aktivlikni yo'qotadigan omillar o'zi nimalar ayol nimaga e'tibor berishi kerak eng birinchi o'rinda albatta erkakni psixologik tomonlama ayol kishi dalda bo'la olmaydigan bo'lsa bu holatda albatta erkak kishida passivlik uyg'onadi qanday misol uchun erkak kishi o'zini sog'lomligini doimiy ravishda his qila olish kerak his qila qildira olishingiz ham kerak jinsiy munosabatlarda eringizni mana shu yaxshi xatti harakatlarini albatta maqtaydigan bo'lsangiz bundan erkak kishi o'ziga kuch oladi lekin ba'zan ayollar bu to'g'risida gapirishga uyalishadi va erkak kishiga psixologik tomondan qandaydir zarba berib qo'yadi ya'ni ayol kishi aytadiki men hech narsani his qilmadim yoki bo'lmasa mana shunga o'xshagan gaplarni aytib o'tishadi bu birinchi ikkinchi marotabasi demak erkak kishiga ta'sir o'tkazmaganligi bilan lekin yillar davomida bu erkakni psixologik tomondan ozgina bo'lsada passivlikni keltirib chiqaradi keyingi o'rinda asosan o'ttiz besh yoshdan keyin erkaklarda jensiy munosabatga bo'lgan qiziqish birozgina pasayadi albatta bu garmon o'zgarishi bilan ham bog'liq o'sha uchun ayollar to'g'ri ma'noda tushunishini tavsiya qilgan bo'lardim keyingi o'rinda oddiygina vitaminlar yetishmasligi erkakda vitaminlar yetishmasligi ham jinsiy munosabatda passivlikni keltirib chiqaradi misol uchun juda ham ko'pchilik ayollar aytishadiki erim doimo charchaganman charchadim deydi de, bu holatda nima qilishim kerak hadeb o'zim so'rashga ham uyalaman xuddiki men yomon ayolday ko'rmasin deb indamay qo'yaman deyishadi demak haddan tashqari erkakda charchoq bo'lyapti bu shunchaki yolg'on emas demak erkakda qaysidir vitamin yetishmayapti asosan erkakda temir moddasi yetishmagan taqdirda ham nafaqat erkakda ayollarda ham temir moddasi yetishmagan taqdirda doimiy ravishda uyqu bosadi doimiy ravishda o'zida charchoqni his qiladi shunga ham e'tibor berishingiz kerak aybni doimiy ravishda bir biringizdan axtarishdan oldin buni sabablarini ham bilib qo'yishingiz kerak shunchaki bahona emasligini ham albatta bilishingizni tavsiya qilgan bo'lardim keyingi o'rinda hadan tashqari ko'p mehnat qiladigan og'ir mehnat qiladigan erkaklarda kam uyqu bo'ladigan kam uxlaydigan erkaklarda ham mana shunday jinsiy munosabatda passivlikni kuzatishimiz mumkin kam uxlash bu organizmni haddan tashqari charchatadi charchagan organizmdan esa albatta siz hech narsani kutib o'tirishingiz hojati yo'q erkak jinsiy munosabatda aktiv bo'lishi uchun kuniga kamida 8 soat uxlash tavsiya qilinadi keyingi birdaniga berilgan kuchli zarba ham erkakning jinsiy munosabatiga ta'sirini o'tkazadi misol uchun kimnidir yo'qotdi qaysidir yaqin insonni yo'qotdi mana shu ham albatta katta ta'sirni o'tkazadi e, yoki jinsiy kasalliklar yoki infeksiyalar ham ba'zan mana shunday holatni keltirib chiqaradi keyin siz e, erkakdan ayb izlashdan oldin birinchi o'rin moliyaviy ahvolingizga ham e'tibor berishingiz kerak erkaklarda shunday narsa bo'ladiki moliyaviy ahvoli yaxshilanmaydigan bo'lsa uni jinsiy munosabatga qiziqishi ham pasayib boradi to'g'ri avvallarga uni umuman vazifasi shunchaki oila qurish bo'ladigan bo'lsa ana undan keyin oilani ta'minlash farzandlarini ta'minlash lekin u o'zini xuddiki ta'minlay olmayotgandek oilasini ta'minlay olmayotgandek his qiladi an shu moliyaviy ahvolini yaxshilay olmayotgan erkakdek o'zini tasavvur qiladi yoki bo'lmasam moliyaviy ahvoli birdaniga keskin tushib ketgan taqdirda ham mana shu erkakda jinsiy munosabatga bo'lgan qiziqish umuman yo'qoladi biz o'sha narsaga ham e'tibor berishimiz kerak moliyaviy ahvoli pasaygan sari erkaklarda mana shu jinsiy munosabat ham pasayib boradi bu albatta qisqa muddatda o'tib ketadigan holatlar ham bo'ladi ba'zi erkaklarda qisqa muddatda bu o'tib ketadi mana shu qisqa muddatda o'tib ketishi uchun moliyaviy taraflama hadan tashqari qiynalayotgan taqdirda albatta ayol kishi ham erga dalda bo'ladigan bo'lsa albatta hayoti bir maromda umuman e, bir maromga tushib ketadi bu yeb ichishga ham qaraydimi deb savol beradigan ayollarimizga albatta ovqatlanish ratsionini buzilganligi ham bu erkakka katta ta'sirni o'tkazadi ko'proq kuchli ovqatlar iste'mol qildirishga harakat qilishingiz kerak keyin xamir ovqatlardan makaronlardan iloji boricha erkakni uzoqroq uzoqroq qolib turganingiz yaxshi non ham u darajada ko'p iste'mol qilish tavsiya qilinmaydi shirinliklardan ko'ra ko'proq meva va sabzavotlar iste'mol qiladigan bo'lsa albatta bu jinsiy munosabatlarga o'zini ijobiy ta'sirini o'tkazadi keyingi o'rinda kuchli stressga tushish ham erkakda jinsiy munosabatga gə bo'lgan qiziqishni yo'qotadi nafaqat qiziqish balki spermatozoidlar foizini ham anchagina tushiradi hozircha mana shu sabablarini o'rganib chiqdik kelasi videoyimizda sizlar bilan mana shu sabablarini oldini olish va qanday qilib davolanish to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz bugungi ma'lumotim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling